Yaqinlaringizni yaxshi kunda hamda tavallud topgan kunida eng yaxshi sovg'a berishni xohlaysizmi? Biz sizlarga ruchkali Qur'on hamda navorlarimizni tavsiya qilamiz. Ushbu ekranda chiqib turgan navor yoki ruchkali Qur'on kitob sizga kerak bo'lsa, ushbu chiqib turgan nomerlar orqali bemalol bog'lansangiz, Telegram orqali sizlarga rasmini hamda to'liq ma'lumotlarni berishadi. Hamda dastavka xizmatimiz bepul. Bemalol bog'laningizlarda hamda yaqinlaringizni xursand qiling. Shuni ham qo'shimcha qilmoqchimanki, ushbu navorlar ruchkali Qur'onlarni sotsangiz, bizni ham duo qilib qo'yishingiz iltimos qilamiz. Marhamat, bemalol bog'lanishingiz mumkin. 5 millionga berasizmi aka? Ha, 5 millionga. Hadi, xohlaysiz. Hadi 5 millionga. Mana xalqchilik kerak, botir 5 millionga. Internetdan ko'rsin. Bo'ldi, bo'ldi. Mana gapiring, bobo. Ha, mana 5 millionga bermayapti shu. Salom yollashingiz mumkin. Salom, bobo. Kelishdik, salom beramiz. Qaynilarimga salom, ularga salom. Aha, mana. Ammo rus xalqiga salom. Bo'ldi, mana shu bobaga bitta likelar bosamiz. Tez tarqalish uchun. Bugun chiqamizmi? Bugun chiqaramiz, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Bor baraka. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir chiroyli soqollar. Bo'ldi, bo'ldi, olinyapti. Qancha bo'layotgan ekan aka buni savdosi? 11 million 600 bo'ladi. 11 million 600 ming so'm? Ha. 11 million 600 ming so'm. 13.5 berdiyapti, 11 million 600 bo'lyapti. 11 million 600 mana. Hali 2 yoshda bo'lmagan. Aha. 1 yosh qancha bo'lgan? Mana ko'rsatdim. Instagram. Peter bo'yicha. Ko'rmagan. Peter bo'yicha mana katta mol, bitta o'kis. Pagrandi mol. Pagrandi mol, ha? Ha. Mana bitta katta o'kis kiryapti. Mana ko'rsatdim mumkin. Hurmatli obunachilar. Katta o'kis ekan. Bir tuqqan. Bir tuqqan ekan mana hurmatli obunachilar. Ko'rishadi. O'zlaringiz qancha narx qo'yib turibsizlar bunga? Qancha narx qo'yasiz? 6 deymiz. 6 million deysiz. Bozor qancha so'ra buni? 4.5 million ana so'rat deyapti hurmatli obunachilar. Bir tuqqan anovi ekan, sigir ekan. Aka buni qanchalayapsiz bu tanani? Qanchalayapsiz? 5 million deyapsiz? 5 million bo'layotgan ekan shu tani. Tuqqan yo'qmi aka bu? Tug'magan ha yosh tani. 5 million deyotgan ekan hurmatli obunachilar, buni ko'rishingiz mumkin. Bozor qancha so'rayapti aka buni? 42? 4 million 200 ming so'm bozor so'rashi bo'layotgan ekan mana. 4 million 200 ming so'm. 5.5 so'raytgan ekan. 5.5 million? 5.5 million bo'layotgan ekan mana, hurmatli obunachilar. Bozor so'rashi 5.5 mi? Ya narx qo'yayotganimi? Yo'q, bozorga 5.5 so'rayapti. 7 million narx qo'yapti. 7 million qo'yapti? Tushunganmi? Qimmat emasmi? Qimmat emasmi? Bolasimdan naradi 7 million deb o'tiribdi. Yo'q, 7.5 7 million olmaydi, 5.5 so'rayapti. 5.5 so'rayapti bozor, ha? 5.5 million. Qarshilayapsiz bu tanani. Assalomu alaykum. 4 million. 3 million deyapsiz? 3 million bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar, biz ko'rishamiz. Bozor qancha so'rayapti buni aka? 32 so'rayapti. 32? 32 so'rayotgan ekan mana hurmatli obunachilar. Nari kimdan bo'lyapti? Sizdanmi bobo? Yo'q, so'rayapti. 34. 34? Ha. 400 ming so'm so'rayotgan ekan. Nabifdan mol. Nabifdan, ha? Yo'q. Yo'q, qanchadan bo'layotgan ekan bu tanani? Qanchadan bo'layapti aka bu tanani? 3.5 milliondan bo'layapti. Ikkovi ham 3.5 milliondan. 7 million bo'layotgan ekan mana ikkovi. Hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Bozor so'rash bo'lyaptimi, o'zi qo'yayotgan narxmi? O'zi qo'yayotgan narxmi yo sotiladigan oladigan narxmi? Qancha so'rayapti bozor ikkoviga? Ha? Ikkoviga ham. 28 so'radi bunga. Bungacha? Ha? Bozorga qarab so'radi, aynan tomoshabin. 2800 ming savdosi bo'ldi deyapti. Ya siz olayotganmi yo'q? Qancha bo'lyapti aka bu? Qanchalayapsiz aka? 3.5 million? 3.5 million bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar. 3.5 million. Urg'ochami bu?
Bokschi ha? Bokschi ekan mana hurmat qovlashdim. Bela yomon ekan. 3.5 million. 3.5 million narx qo'yilayotgan ekan mana hurmat qovlashdim. Ko'rishingiz mumkin. Qancha bo'lyapti buni? 3.400 million. 3.400 million bozor so'rashi bo'lyapti, ha? Bokschi qancha Nargisi? 4.5 million. 4.5 million. 4.5 million bo'lyapti. Bozor so'rashi bo'lyapti, bular hammasi. Narx 3.400 million bozor so'rashi bo'ladi. Ikkalasi 3.400 million so'mdan. Bozor so'rashi bo'layotgan ekan mana 3.400 million so'mdan donasiga. Qanchalayapsiz aka bu tanani? Ha? 4 million bo'layaptimi? Bozor qancha so'rayapti buni? Ha? 37. 3.700 million so'm mana bozor so'rashi bo'layotgan ekan. Hurmatli obunachilar, 3.700 million so'm. Qaysi bo'lma bularni? 4 ga 38 million narx qo'yapsiz. 38. Buni 4 million, buni 3.800. 3.800 million so'm qo'yapsiz. Bozor qancha so'rayapti? Bozor qancha so'rayapti? Mana u 3 million, buni 32 ga so'rayapti. 3 million 32 ga so'rayotgan ekan mana hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Bu qancha deyapsiz bu tanani? 2.5 bo'layapti. Bu 2.5 million bo'layapti, ha? 2.5 million. 3.5 bo'layapti, ho'kizcha. 3.5 million ho'kizcha bo'layotgan ekan. Bozor qancha so'rayapti endi bulardan? 3.5 dan 2.5 dan so'rayapti. 2.5 dan 3.5 milliongacha. 3 million 4 million. 3 million 4 million. Baho qo'yib o'tiribsiz. 3 millionga 4 million baho qo'yilayotgan ekan. Ko'rishingiz mumkin, hurmatli obunachilar. 3 millionga 4 million baho qo'yilayotgan ekan. Aka, buni qancha deyapsiz? Bu tanami ho'kizchami bular? Qancha deyapsiz bular? 29 dan so'rayapti ikkoviga. 27 so'rayapti. 27, buni 29. 2 million 700 ga 2 million 900 ming so'm. 2 million 900 ming so'm so'rayotgan ekan. Mana sog' bo'lasiz. Nega bu tana? Siz amaki qancha bo'lyapti? 4.5 deyapti. 4.5 million deyapsiz. 4.5 million bo'layotgan ekan mana shu tana, ko'rishingiz mumkin. Bozor qancha so'rayapti aka? Bozor qancha so'rayapti? 3.800 ga bermadi. 3.800 ga bermadi. 3.800 ga mana bermadik deyapti hurmatli obunachilar. 3.800. Buni qancha deyapsiz? 5. 5 million deyapsiz. 5 million deyotgan ekan mana shu. Tug'magana bular yosh tanalardan oldin. Tug'magana olib bular. Yo'q, hali 7 oylik buzovmi? 7 oylik, ha? Mana bolasimi deymi? 7 million bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar. 5 so'rayaptimi bozor mana? 4 millionga bermadingiz, ha? O'z 5 narx qo'yib o'tiribsiz. 5 million narxlab turgan ekan mana hurmatli obunachilar. 5 million. O'zingni bos. Aka, bu kichkina qancha deyapsiz kattani? Bu kichkina egasi yo'q. Egasi yo'q? Ha. Egalari yo'qmi? Egasi bor, egasi yo'q bizda. Mana chi bular? Buning ham egasi. Aka, buncha molni ushlab turishni olsammi? Ekish kerak unga mana. Bular qancha deyapsiz? Bu. Qancha bo'lyapti bular? Qancha? 3 million bo'lyapti. 3 milliondan? Hammasi urg'och bular. Ho'kizcha bu. Bu ho'kizcha. Qaysi hammasi ho'kizchami? Bu tana. Bu tana, ha? Ho'kizcha molni olib. 3 million deyapsiz buni? 3 million bo'lyapti. Bozor qancha so'rayapti? Ha? Molni ushlab. Nargina qancha deyapsiz? Ham deyapti. Buni qancha deyapsiz buni? Sotildimi bu? Ha? Ha, ho'kizni bo'ldim. Aka, buni qancha deyapsiz urg'och? Tananlar qancha deyapsiz? 23 deyapsiz. 2 million 300 ming so'mmi? Nargina qancha deyapsiz? 2.5 million. 2.5 million deyapsiz. 2.5 million bo'layotgan ekan mana hurmatli obunachilar. Bozor qancha so'rayapti bular? 23 ga 21. 2 million 100 ga 2 million 300 ming so'm so'rayotgan ekan bozor. Sizga qancha bo'lyapti aka, o'kizcha qancha?
Yoksa kaç milyon? 2,5 milyon. 2,5 milyon milyon. Bozor soruş kaç milyon? YouTube'dan çıkarsın. 2,5 soru yaptık. Bozor ha? 27 mi? Bana sonra sonu koyuyor. Ekim kurmasa bozor. Bozor 2,5 milyon soru yaptı. Akab öküsçe kaç milyon? Öküsçe 4 milyon böyle yaptı. 4 milyon ha? 4 milyon bana. Normalde bunu açtılar. Bozor kaç soru yaptı bunu? 4 soru yaptı. 4 milyon soru yaptı ha? 4 milyon bana bozor soru açtı böyle etkinlik. 3 oylu. 8 oylik bu zor yaptı bana. Anglatamız hurmatlı obunachilar. 4 milyon 800 000 so'mga 5 milyon bozor so'rashi bo'layotgan ekan mana hurmatlı obunachilar. Standart 6 milyon narx qo'yilayotgan ekan. Mana shu o'kischalarga. Qancha yapsa aka bu o'kischalarni? 5 deb turibdi. 5 milyon deb o'tiribsiz. Narga ham shu narx bo'layapti? Bir xil narx, ha? 5 milliondan bo'layapti. Bozor qancha so'rayapti mana shu? 4 million 100 000 bir chetini so'rayapti. 4 million 100 000. 4 million 100 000 bozor so'rash bo'lib aytgan ekan shu kishilar, bilishlaringizga katta hurmat qilamanlar. 5 million 100 000. 4 million 100 000 mana shu har birini so'rayapti. Qancha yapsa aka bu kishi? Ha? 5,5 million deyapsiz. 5,5 million. Ha, bo'ldi, olamiz, bo'lsin sizga. 5,5 million deyapsiz. Bozor qancha so'rayapti buni? 5 million. 5. Ko'rsatdingmi? Qancha bo'layotgan ekan bu kishi? 9 milyon ne öyle? 9 milyon? 9 milyon böyle etken bana kurmak zorunda arkadaşlar. Bozor kaç soru yaptı aga bunu? Kaç böyle yaptı aga bu? Bozor kaç soru? 9 milyon 300 bin kişi mesela bana 9 milyon 300 bin kişi 9 milyon 300 bin kişi böyle etken bana kurmak zorunda. Kaç da yapsa aga bunu? 5 milyon böyle etkinlik bana hurmatlı obunachilar. 5 milyon böyle etkinlik. Bozor kaç soruyordu aka? Bozor. 41? 4 milyon 100 milyon. 4 milyon 100 milyon soruyordu. 4 milyon 100 milyon böyle.